Men uylanish maqsadida uydagilar topgan qiz bilan ko'rishdim. Ma'qul bo'ldi. Hamma to'yga rozi edi. Ammo qizning onasi tushida qon ko'rgani sababli to'yga rozilik bermayapti. Shu to'g'rimi? Domla maslahat bersangiz. Bizni dinimizda bir ishga ikkilanib qolinsa istixora namozini o'qish bor. Buni bilasizlar. Ya'ni ikki ishdan birini tanlay olmayapti. Masalan, shu onaxon aytaylik, qizimni shu sovchi bo'lib kelayotgan yigitga turmushga beraymi yoki bermaymi degan ikkilanish bor. Ona shu paytda istixora namozini o'qish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Istixora namozini o'qisa, tushida unga ma'qul keladigan narsa, ko'ngli shod bo'ladigan narsalarni ko'rsa, demak yaxshilik. Agar ko'ngli zimiston bo'ladigan, ko'ngli g'ash bo'ladigan narsalarni ko'rsa, demak bu nikoh yaxshilikka bas. Shuni alomati bo'ladi. Yoki tush ko'rmadi, ammo ko'nglida shu narsa kelyapti. Ko'nglida ber degan buyruq ko'p ketyapti. Berib yuborsa bo'laveradi. Istixora namozi o'qigandan keyin ko'ngliga bermaslik ko'proq tushib qolyapti. Unda bermaslik kerak. Chunki istixora namozining natijasi shu. Haqiqiy mo'min musulmon bo'lmaganlar folbinning oldiga boradi. Bir ishda ikkilanib qolsa. Buni qilsam bo'ladimi yoki qilsam bo'lmaydimi deydi. Yoki haligi qush bir narsani tortadi. Folbin, aytaylik bu munajjim, yoki qasidaxon, jinkash va hokazolarning oldiga boradida shu ishni qilsam yaxshimi yoki qilmasam yaxshimi deydi. Ular falochi beradida qilasan yoki qilmaysan deydi, o'shanga bo'yinsunadi keyin. Biz mo'min musulmonlarda esa alhamdulillah unaqa folbin yo'q. Folbinga borsa iymonda ayrilib qoladi. Biz uchun eng yaxshi narsa istixora namozi. 2 rakat istixora namozi o'qiladi. Namozdan keyin duo qilinadi. Yotayotgan paytida ya alim allimni, ey bilguvchi zot menga bildir. Ya xabir akhbirni, ey hamma narsadan xabardor zot menga xabar ber. Ya basir absirni, ey hamma narsani ko'rib turguvchi zot menga ko'rsat deb uxlab qolasiz. Shu duoni uxlab qolguningizgacha o'qib yotasiz. Yuzingiz qiblaga qilgan holatda o'ng tarafni yonboshga yotib, 2 rakaftingizni shuni jamlab turib, yuzingizni ostiga qo'yasiz va shu duoni o'qiysiz. Ya alim allimni, ya xabir akhbirni, ya basir absirni deb duoni o'qib uxlab qolasiz. Inshaalloh tushingizda ko'rinadi. Ko'rinmasa qalbingizga yaxshilik yoki salbiy bir oqibatning natijasi kelib tushadi. O'shanga qarab turib ishni qilish yoki qilmaslikni tanlasangiz bo'laveradi. Agar onaxon haqiqatan ham istixora namozini o'qigan bo'lsalar, u tushlarida qon ko'rgan bo'lsalar, demak bu yaxshi emas. Ammo istixora namozini o'qimagan, oddiy hol o'qimagan, buni hayoliga ham keltirmagan, qon ko'rib qolgan bo'lsa, buni zarari yo'q.